Bugun Barsa Realni 4-1 ga yutadi. Hech qanaqa, Nodirbek. Bugun Real Madrid Barsani 3-2 ga yutadi, ko'rasizlar. Ko'ramizda. Xullas, do'stlar, uni buni qo'yaylik-da, bugun andijonliklar Umra ziyoratini yutadi. Albatta, do'stlar, mana bitta Jizzaxga aytgan ukamizga umrani olib ketyapmiz. Hozir Jizzaxga yo'lga chiqyapmiz. Bugun kechqurun andijonlik inson bitta umrani yutib oladi. Sharti, do'stlar, sharti shu Rayani olib ichib, do'stlar. Hop. Postinglarga joylab, Rayani отметка qilinglar. Kimniki eng ko'p просмотр olsa, do'stlar, bugun bitta andijonlik inson umrani yutib oladi. Qolgan viloyatlar yutolmayapmiz demanglar, do'stlar, qaranglar. Farg'onaga, Namanganga, Andijonga, Qashqadaryoga, Surxondaryoga, Xorazmga, do'stlar. Bizni umramiz yana ko'payadi, do'stlar. To'rtta Ko'payadi, emas, do'stlar. endi 6 ta bo'ldi, do'stlar. Bemalol o'ynasalaring bo'ladi. Undan tashqari, do'stlar, endi efirda har bitta savolga 200 mingdan pul. Efirga Do'stlar. kiringlar. Bugun efir 20 mingtadan oshsa, har bitta savol 100 dollardan bo'ladi. So'zlar isboti bilan, agar efirda 20 mingta odam, bugun umra sayohatini o'ynaymiz, 20 mingta odam o'tirsa, 100 dollardan o'ynaymiz, do'stlar. Shartini yana bir marta aytaman, eslar, do'stlar, esinglarda qolsin, shartini yana bir marta Bu aytaman. narsani hamma viloyat qilsin. Hamma viloyatga beraman. Hamma viloyat mana shu Raya bilan video olib, istoriyasiga qo'ysin, biz eng ko'p просмотр da aniqlab olamiz efirda. Do'stlar, bo'lmasa 3 kunda bir umra o'ynaymiz. Ana sizlarga imkoniyat. 3 kunda bir umra o'ynaymiz. Sizlar Rayani olib, Rayani ko'rdinglarmi, olib xarid qilib, ichib, videolarga joylab, Rayani shuni отметка qilinglar. Просмотр inglar baland bo'lsa, omadinglar bersin, haqqoniy bo'ldi, yutdinglar, do'stlar. Sog' bo'linglar, bugun Jizzaxga Do'stlar, yo'lga biz chiqdik. Jizzaxga yo'l olyapmiz. Fonni vohaga aylanib Samarqandga ham boramiz. Bemalol aloqaga chiqsalaring, biz mana shu nomerlarda bo'lamiz, do'stlar. Bemalol sizlar bilan ko'rishib, keyin yo'lda qarang, bizga Rayaga obuna bo'lganlarda mana shu mashinada 111 da shuni 100 mingdan pul tarqatib ketamiz. Mashinada vohada ketadiganimizda bironta odam shuni to'xtatib, Rayaga Nerikka obuna bo'lgan bo'lsa, shuni 100 mingdan berib ketamiz. Ketib sinab ko'ramiz. Ketdik. Bo'ldi, gap yo'q. Lekin Real yutadi baribir. Barsa ko'ramiz.